Musulmonlarning bayrami bo'lgan Qurbon hayiti yaqinlashmoqda. Davlatim otam hamda jannatim onamdan boriladi. O'z yaqinlaringiz uchun Alhamdulillah nomli qutilarimizdagi ushbu islomiy sovg'alar, Ka'batulloh shaklidan tashkil topgan Qur'on kitob, tasbih, mushkambar, pastki qismida esa yumshoqqina joy namozlari bo'lgan ushbu sovg'amiz. Bolalar hamda kattalar uchun 5 mahal namozni to'liq o'rgatuvchi ustoz joy namozlari. Qur'on o'qishni o'rganmoqchi bo'lgan insonlar uchun arabcha hamda Kiril harfidagi ushbu Qur'on kitoblarimiz. Ushbu ko'rib turgan mahsulotlaringizni Rossiya hamda O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatini taklif qilamiz. Buyurtma berish uchun ekranda ko'rib turgan nomerlarga Telegram yoki WhatsApp orqali murojaat qiling. Yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizning xursandchiligiga sababchi bo'ling. Insonlar o'zlarini qadr-qimmatini belgilayotganda, o'zaro bir-biriga qadr-qimmat berayotganda o'zlarini o'rtaga qo'ygan o'lchovlari bor. Boylik, nasl-nasab, quvvat, chiroy, zehn-zakovat. Mana shu o'lchovlar bilan bir odamni ikkinchi odamdan afzalligini belgilashadi. Lekin Alloh subhanahu va taolo bir odamni ikkinchi odamdan qadrini belgilayotgan paytda, qadr-qiymatini belgilayotganda bu o'lchovlarga e'tibor qilmadi. Bu insonlarni o'lchovlarini o'lchovga qo'ymadi. Alloh taoloning nazrida bir bandani ikkinchi bandadan qadrini balandligi ikkita narsa bilan bo'ladi. Ilm bilan, amal bilan. Ro'parizda turgan musulmon birodaringizni sizdan ilmi ko'pmi? Sizdan amali chiroyliroqmi? Shu odam sizdan afzal bo'laveradi. Garchi puli bo'lmasa ham, garchi ko'rimsiz bo'lsa ham. Allohning o'lchovi ilm va amal. Alloh taolo aytadi, astagfirullah. Hal yastavil ladina ya'lamuna val ladina la ya'lamun. Axir bilgan zotlar bilan bilmagan kimsalar barobar bo'lurmi? Ilmli odam bilan ilmsiz odam hech qachon teng bo'lmaydi. Yarfa'illahu alladina amaru minkum val ladina utul ilma darajat. Alloh taolo aytayapti, Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni baland daraja martabalarga ko'tarur. Demak, birodarlar, Qur'on ilm va amalga e'timod qildi. Odamlar o'rtalariga qo'yilgan o'lchovlarni hisobga olmadi. Insonning ulug'vorligi nimada? O'zining o'lchov tushunchalarini Qur'onning o'lchov tushunchalariga muvofiq qilishligida. Siz uchun kim hurmatli odam? Qur'on hurmatli degan odam siz uchun hurmatli. Odamlar hurmatli degan odam hurmatli emas. Chunki hozir aytdik-ku, boy bo'lsa, mansabdor bo'lsa va hokazo va hokazo bo'lsa, shu odam bizning oramizda baland deb his qiladigan bo'lib qolganmiz. Odamlarda o'zlarini qo'yib olgan o'lchovlari. Payg'ambarimiz aytadilar, "Rubba ash'asin madfu'in bil abwab law aqsama 'alallohi la abarra." Shu qadar odamlar bo'lib qoladi. Ko'rimsiz, sochlari pohmayib ketgan, odamlarni eshigini oldiga kelsa, kirgizishni xohlamasdan qaytarib yuborishadi. Lekin ilmli va amalli bo'lsa, Allohga yaqin, amali chiroyli bo'lsa, shu odam agar Allohni nomiga qasam ichsa, Alloh uni qasamini nima qiladi? Oqlaydi. Ulug'vorlik nimada? Insonda ulug'lik nimada? O'zining o'lchov tushunchalarini shariatda o'lchov tushunchalariga moslab olganligida. Qodir, al-Malik bo'lgan Alloh taoloning huzurida maqtalgan o'rindan joy olishligida inson ulug'ligi. Allohni norozi qiladigan ishlarni qilib, o'zingga o'xshagan odamlarni rozi qilayotgan bo'lsang, o'ylamagan katta martabadaman, yutuqdaman deb. Ulug'orlik Qodir, Al-Malik huzuridagi rozi bo'lingan o'rindan joy olishligida. Valiyulloh degan so'z bor. Allohning do'sti. Vali kim? Allohning valisi qanaqa odam bo'ladi? U suvni surib ketayotgan odam vali emas. Havoga shunday qadam bosib ko'tarilib ketayotgan odam vali emas. Agar iymoni va solih amali bo'lmaydigan bo'lsa. Vali kim? Vali halol haromga qattiq e'tibor beradi. Alloh buyurgan ishlarda birontasini qoldirmaydi. Alloh man qilgan ishlardan uzoq bo'ladi. Demak, vali kim desa Qur'on oddiy ta'rif bergan. Alladina amanu va kanu yattaqun. Iymon keltirgan va taqvoli bo'lgan zotlar. Bu yerda o'tirgan odamlarda har qaysisi Allohning valisi.
lekin uni valiyligi, Allohga do'stligi taqvosiga bog'liq. Bu albatta domla bo'lishi shart emas, oddiy odam bo'lishi ham mumkin. Albatta boy bo'lishi shart emas, oddiy odam bo'lishi mumkin. Qanchalar Allohdan ko'p qo'rqsangiz, siz Allohning valisi bo'lavorasiz. Payg'ambarimizning ulug' sahobalaridan Sa'd ibn Abi Waqqos radhiyallohu anhu Rasulullohning tog'alaridan bo'lgan. Bir kuni masjidga kirib kelayotganlarida Sa'd ibn Abi Waqqos Rasululloh ana shu sahobasini ko'rib turib, yonida o'tirgan kishilarga hada xoli. Bu kishi meni tog'am bo'ladi. Fal yurini imriun xolahu. Biror tellar shunaqa tog'asi bo'lsa ko'rsatsin-chi dedilar. Mana shu sahobasiga Uhud kunida irmi ya Sa'd bi anta va ummi, yoki fidaki abi va ummi. Ota-onam sizga fido bo'lsin, oting degan edi. Sa'd ibn Abi Waqqos islomga birinchi bo'lib kirgan kishilardan edi. Sa'd ibn Abi Waqqos radhiyallohu anhu asharay mubashshalardan bittasi edi. Mana shunday maqomga chiqqan, mana shunday martabada bo'lgan Sa'd radhiyallohu anhuga keyinchalik Rasululloh vafot etganlaridan keyin Umar ibn Xattob aytdiki, "Ey Sa'd, Rasulullohning tog'asi degan gap sizni g'ururlantirib qo'ymasin. Chunki Allohning huzurida bandalar barobar. Alloh bilan bandalar o'rtasida unga bo'lgan to'atdan boshqa yaqinlik yo'q. Inna akramakum indallohi atqakum. Allohning huzurida sizlarni oringlarda hurmatliroqlar kim? Taqvodorlar. Demak, ulug'vorlik al-malik bo'lgan Allohning huzurida maqtalgan o'rinda sen uchun bir joyni bo'lishligi. Alloh taoloning al-malik ismi mana payg'ambarimizning hadislarida ham vorid bo'lgan. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, "Ya Rasululloh, tong otganda men aytadigan bir narsani menga o'rgating", dedi. Shunda Rasululloh aytdilar, "Qul Allohumma fatiras samawati val ard, alimal g'aybi va shahada, robb kulli shay'in va malikahu. Ashhadu an la ilaha illa ant." Ayting, "Osmonlar va yerni yo'qdan paydo qilgan G'aybu shahodatni biluvchi va har bir narsaning robbisi va uning maliki egasi sendan o'zga iloh yo'qligiga guvohlik beraman." Mana al-malik ismini payg'ambarimizning duolarida, hadislarida vorid bo'lishligi. Al-malik ismining ma'nolaridan. Al-malik degani podshoh, egasi degani. Inson yerning egasi deyiladi. Inson yerning podshohi deyiladi. Shunga gap bora, ya'ni egasi podshohi. Yer yuzidagi hamma jonivorlar insonga xizmat qilyapti, yer yuzidagi hamma tabiiy boyliklar insonning manfaati uchun ishlayapti. Inson yerning podshohi va egasi. Ammo mana shu yerni ustidagi hukm insonning qo'lida emas. Nima degani? Yer qimillaydi, inson hech narsa qila olmaydi. Yer titraydi, hech narsa qila olmaydi. Yer surilib ketadi, inson hech narsa qila olmaydi. Demak, podshoh egasi degan gap bir narsa, yerni hukmi qo'lida bo'lishligi ikkinchi narsa. Lekin Alloh taolo esa bu yerni ham podshohi, ham egasi, ham ishini idora qilishlik Allohning qo'lida. Alloh taolo barcha narsaning podshohi. Yaratishi, tasarrufi, oqibati Allohning qo'lida degan. Al-Malik, podshoh, ega ma'nosida. Harbiy samolyot ishlab chiqaradigan katta bir davlat. Rivojlangan, taraqqiy topgan, texnologiyalar baland bo'lgan bir davlat harbiy samolyotni ishlab chiqardi. Keyin sotib yubordi. Endi bu samolyotning ishi sotib olganlarning qo'lida. Birinchi davlat samolyot yasadi, ikkinchi davlat sotib oldi. Endi samolyotning ishini hal qilishlik bu ikkinchi mamlakatni ishi bo'ladi. Endi shu samolyotni yasagan mamlakat xohlamagan ishlarni bu samolyot qilishi mumkin. Chunki sotgandan keyin qo'lida nima qildi? Chiqib ketdi. Allohu xoliqu kulli shay va huwa ala kulli shay'in vakil. Alloh barcha narsani yaratuvchisi, u barcha narsaning ustida vakil, homiydir. Qarang, ona davlat samolyotni yasadi, sotib oldi. Yasadi, sotib oldi. Endi u samolyotni buni bu yerda bo'ladigan ishiga aralasha olmaydi. Lekin Alloh subhanahu va taolo hamma mahluqotni yaratdi.
yaratgandan keyin ham hammasini ishi tizgini kim qo'lida? Allohning qo'lida. Al-Malik ismining ma'nolaridan bittasi shu. Lahul xalqu val amr. Ogoh bo'linglar, yaratish ham, buyurish ham Alloh uchundir. Yana bitta boshqa davlat samolyot yasadi, harbiy samolyot sotmadi. Yasadi, sotmadi. Bu samolyotni qaysi yo'lda ishlatishlik ularning qo'lida. Lekin samolyotning oqibati hali bu davlatning qo'lida emas. Birinchi mamlakat yasadi, sotib yubordi. Samolyotning ishi chiqib ketdi ularning qo'lidan. Ikkinchi davlat yasadi, sotib yubormadi. Samolyotning ishi qo'lida turibdi, lekin oqibati ularning qo'lida emas. Nima degani bu? O'sha samolyot uchib ketayotib turib, shab bir joyi buziladi, yerga qulab tushadi. Lekin Alloh taolo yaratgan narsasi, uni tasarrufi, uni oqibati Alloh taoloning qo'lida. Saudiyadan Pokistonga uchib kelayotgan samolyot. Ana shu samolyotda bitta bir oynaga yorilib ketdi-da, haligi bosim 2 yosh bilan tortib tashqariga chiqarib yubordi, onasi qoldi. Dot deb qoldi. Lekin qarang, mana samolyotdan chiqib ketdi. Endi nima bo'ladi bu 2 bola? Halok bo'lishi tayin. Lekin Alloh taoloning qo'lida hamma ish. Haligi kalo bola 8000, 10000 metr balandlikdan dengizga tushdi. Yana qayerga tushdi desiz, ayni shu bola tushgan joyda bir kemada bir odam baliq tutayotgan edi. Hali tushgan narsani oldiga boruvdi, borsa 2 bola tirik. Olib keldi, hukumatga xabar berdi, onalari kelib olib ketdi. Ya'ni ko'ring, chiqib ketdi samolyotdan. Nima qila oladi inson? Samolyot egasi nima qila oladi? Pilot nima qila oladi? Hech kim shunisa qila olmaydi. Hayotni ato etadigan ham Alloh, olib qo'yadigan ham Alloh. Sizni yaratdi, endi buni buyog'idagi ishingiz ham Allohning qo'lida. Arzimagan narsa sababli hayotingiz jahimga aylanib ketishi mumkin. Miyangizda bitta qon tomir yorilib ketdi, bo'ldi, infarkt, insultsiz. Bitta tomiringiz ishlamay qoldi kerak joyda, mashinani bura olmay qoldingiz, ko'zingiz yumilib qoldi, ketdingiz. Birodar, bironta a'zosidan shikoyati bo'lmasdan, soppa-sog' yashayotgan odam ham bir lahzada ham o'lib qolganligiga guvohlik qilingan ekanlar. Odamlar ko'rgan bu narsani. Oliy ma'lumotli, katta ilm egasi, rizqi tang. Umuman savodsiz, maktabni nari-beri o'qigan, eplamachi odam bor, rizqi keng. Kimning qo'lida ekan bu narsa? Birodalar, umrni ham, rizqni ham yolg'iz Alloh taolo o'zi taqsim qiladi. Duo bor, mansur duo payg'ambarimizdan. Parvardigorim, senga qilinadigan gunoh ila bizning oramizni to'sadigan qo'rquvni va jannatingga yetkazadigan to'atingni hamda dunyo musibatlarini bizga yengillashtiradigan yaqinni ulush qilib ber. Allohim, bizni tirikligimizda quloqimiz, ko'zimiz va quvvatimiz ila naflantirib, uni bizga meros hol qil. Ya'ni o'lgunimizcha mana shu a'zolarimizdan nima qilaylik? Foydalanaylik. Inson tirik ekan, mana shu a'zolardan foydalanadi. Alloh taolo ato qilganligi uchun. Mana shu a'zolarning ishi ham kimning qo'lida? Allohning qo'lida. Qon aylanib turibdi tomirlarda. Yurak haydab turibdi qonni ishlab. Pochkalar qonni tozalab turibdi, jigar tozalab turibdi. Bularning hammasi Alloh taoloning qo'lida. Hammasi Alloh taoloning qabzasida. Lekin inson o'zining johilligi sababli hamma ishni o'zim xohlagandek qilyapman. Hamma ish meni ixtiyorimda. Xohlaganimni qilaman deb o'ylaydi. Astagfirullah va umli lahum inna kaydi matin. Men ularga muhlat berib umrlarini uzun qilib qo'yaman. Darvoqi mening makrim juda qattiqdir. Sen banda kim bo'lishingdan qat'iy nazar Allohning qabzasidasan. Boymisan, poshshomisan, mansabdormisan? Bir odam pul bo'lsa changalda sho'rva degan e'tiqodda yashar edi. Pul hal qila olmaydigan muammo yo'q degan e'tiqodda mahkam ushlagan edi. Lekin Alloh taolo unga bir ta'lim, tarbiya berishni xohladida qomalib qoldi. Yakka o'tiradigan xonaga qomalib qoldi. Uzoq yillar. Necha yil o'tirgan bo'lsa, pul bo'lsa changalda sho'rva,
pul bo'lsa changalda sho'rva degan so'zini takrorlab o'tirdi. Nimaga? Pul hal qilmas ekanda hamma narsani. Haligi yana bir johillar gapi bor. Qaysi narsani pul hal qilmasa, u narsani katta pul hal qiladi deydi. Ha, ehtimol odamlar bilan qilayotgan muomalangda o'sha katta pulni berib, mushkulani hal qilib olarsan, lekin Alloh tomonidan kelib qolgan bo'lsa-chi? Yeyotgan guruching tomog'inga tiqilib qoldi, klapanni ochmay qo'ydi. Nech pul bilan kavlaysan uni? Ha? Mashinada ketyapti, uxlab qolding, rolda ketyapti. Jallikka tushib ketding, nech pul bilan hal qilasan? Alloh taoloning Al-Malik ismidan xabardor bo'lgan mo'min kishi biladi. Nimani biladi? Seni a'zolaring, kuch-quvvating, mulk-moling, mansabing bularni bari Alloh taoloning qo'lida. Hatto o'zingni og'zingdagi tupurig'ingni yutishliging ham Alloh taoloning qo'lida. Agar Alloh sendan rozi bo'lsa-chi, birodar, dushmanlaringni xizmatingga solib qo'yadi. Agar Alloh taolo senga g'azab qilib qahr qilsa, eng yaqin odamlaring seniga qo'llarini dushmanlik bilan, adovat bilan cho'zadi. Va umli lahum innakaydimatin. Bir odamni tasavvur qiling, mustahkam pishiq arqon bilan bir stulga mahkam bog'lab qo'yilgan. Aylantirib bog'lab qo'yilgan. Mana shu odam aniq biladi. Ipning, arqonning qabzasida turibdi. Uzvora olmasligini, yechora olmasligini biladi-da, o'zini ojizligini his qiladi. Mo'min odam biladi. Nimani biladi? O'zini Allohning qabzasida ekanligini. Hamma narsa Alloh taoloning qo'lida. Al-Malik ismining lavozimlaridan. Shu kungacha nima sodir bo'lgan bo'lsa, o'sha narsani Alloh xohlagan edi. Shuning uchun sodir bo'ldi. Endi buni bu yog'iga kelajakda nima sodir bo'lsa, Alloh uni xohlagan bo'ladi. Hozir nima sodir bo'layotgan bo'lsa, demak Alloh buni ham xohlabdi. Alloh xohlamagan narsani bu borliqda bo'lishligi, birodarlar, mumkin emas. Nimaki sodir bo'lgan bo'lsa, albatta buni orqasida hikmati bor bo'ladi. Bir jinoyatmidi, kattaroq bir gunohmi sodir bo'ldimi? Demak Alloh izn beribdi, shuning uchun bo'pti. Demak hikmati bor. Uni tushungan tushundi, tushunmagan tushunmadi. Koinotda mutlaq yomonlik yo'q. Nima degani mutlaq yomonlik? Naq yomonlikni o'zi, orqasida hech qanaqa yaxshiligi yo'q bo'lgan yomonlik mutlaq yomonlik deyiladi. Mutlaq yomonlik degan narsani o'zi yo'q. Yomonlik mutlaq emas, u nisbiy. O'sha nisbiy bo'lgan yomonlik mutlaq bo'lgan yaxshilikni xizmatida turadi. Alloh taolo taqdir qilgan ishlarda, birodarlar, mutlaq yomonlik bo'lmaydi. Ya'ni bandaning ixtiyoridan tashqari bo'layotgan ishlar bormi? Unda mutlaq yomonlik yo'q. Albatta orqasida bitta yaxshilik bor. Alloh taolo insonlardagi mana shu nisbiy yomonlikni mutlaq yaxshilikni xizmatiga solib qo'yadi. Chayon chaqdi. Yomonlikmi? Yomonlik. O'lmading. O'lmading, tirik qolding. Endi yaxshiligi, endi ilonni zahariga qarshi immunitet bo'lib qoldi. Kasal yetdi. Yomonlikmi? Yomonlik. Orqasida nima bor? Gunohlaringga kafforat bo'lishlik bor. Musobaqada yutkizib qo'yding. Yomonmi? Yomon. Foydasi nima, hikmati? Motivatsiya bo'ladi. Yaxshiroq o'qiysan yoki yaxshiroq yana shug'ullanasan. Kasallarni ko'chaga chiqolmaydigan bo'lib yotib qoldi. Yomonlikmi? Yomonlik. Foydasi nima? Ko'chaga chiqib gunoh ham qilmaysan-da. Yoki bankrot bo'ldingiz, yoki pulingizni o'g'ri olib ketdi. Zulman biroq pulingizni bermay qo'ydi. Yomonlikmi? Yomonlik. Foydasi nima? Oxiratga o'tib qoldi. Ko'ryapsizmi? Sizning ustingizda taqdir qilingan yomon ish mutlaq yomonlik emas. Uni orqasida albatta bir yaxshilik bor. Mutlaq yomonlik bo'lishi mumkin emas. Alloh taqdir qilgan ishlarda. Bu nima degani? Taqdiringa rozi bo'l degani. Palonchini qiziga havodor bo'ldim, bermadi. Keyin bildi, yaxshi ham bo'lgan ekan. Mana qayd ekan. Palon joydan chek olaman deb urushib tarashib harakat qilding, bo'lmadi. Qo'lingga tegmadi. Keyin bilsang, rasa g'alaba bo'layotgan ekan. To'rtta odam olgan ekan chekdi. Ko'rdingizmi?
Alloh sizga taqdiringizga bitgan, siz ixtiyoringizdan tashqari bo'lgan ishlar, taqdirdagi ishlar mutlaq yomonlik bo'lmaydi, birodar. Tushunyapsizmi? Men ikkita narsani tuzatib olayinda. Shu ish bo'ldimi? Demak, Alloh shuni taqdir qilgan ekan bo'ldi. Alloh xolamaganda bo'lmas edi. Xo'p, siz ixtiyoringizdan tashqari shu ish bo'ldimi? Endi buning orqasida nima bor? Hikmat bor. Shuning uchun natija shunaqa bo'ladiki, ko'zingizni oldida sodir bo'lgan har qanaqa voqeaga baho berib turib, palonchi qildi. Agar o'sha shunaqa qilmagani mana bo'lmas edi. Falon davlat falon davlatga hujum qildi, urush e'lon qildi deb o'ylaymiz. Biz o'zlari qildi deb o'ylaymiz. Vaholanki bu narsa Alloh taoloning rejasiga ko'ra bo'lyapti. Alloh xohlamaganida o'sha mamlakat o'sha mamlakatga hujum qilmas edi. Alloh xohlamaganida o'sha odam o'sha ishni qilmas edi. O'sha yumaloq xatni yozmas edi. Biz odamlar shu ishlarni o'zlari qilyapti deb o'ylaymiz. Lekin tavhidiy natija shuki, har bitta sodir bo'lgan voqea Allohning rejasiga ko'ra sodir bo'ladi. Allohning rejasi zolimlarning rejasini qamrab olgan bo'ladi. Nima bo'lgan bo'lsa Alloh xohlagan uchun bo'ldi. Nima bo'layotgan bo'lsa Alloh xohlagan uchun bo'lyapti va nima kelajakda bo'lsa Alloh buni xohlagan uchun sodir bo'ladi. Allohning irodasi mutlaq hikmatga bog'liq, mutlaq hikmat esa mutlaq yaxshilikka bog'liq. O'zini davrida ko'p mamlakatlar bosib olgan, ko'p davlatlarni yerlarni bosib olgan, ko'p odamlarning o'limiga sabab bo'lgan bir zolim podshohlardan so'rashdi. Sen kimsan? Juda ham chiroyli javob berdi. Men Allohning g'azabiman dedi. Ya'ni odamlar Allohning g'azabiga, qahriga qoladigan bo'lib qoldi, shunday zolim podshohni yubordi, ularni qirdi, yakson qildi, ularni xor qildi. Tushunarlimi? Alloh taolo g'azab qiladigan bo'lsa, bandalarning ustiga mana shunday bir podshohlarni yuborib qo'yadi. Banu Suvayl qissasini oling. Inna fir'auna ala fil ard. Albatta Fir'aun Misr yerida tug'yonga tushdi, aholisini bo'lib-bo'lib qildi, bir toifasini xor qildi, o'g'il bolalarini so'yib, ayollarni tirik qoldirdi. Banu Isroil xor bo'ldi. Ana shu zolim bo'lgan, tog'iy bo'lgan Fir'aunning nisbiy yomonligi keyin mutlaq yaxshilikning xizmatida bo'ldi. Banu Isroilni xor bo'lishligi yomonlik edi, lekin oqibatda Fir'aun halok bo'ldi, bu yerlar, bu mulklar Banu Isroilga qoldi. Tushunarlimi? Bu Alloh taolaning siyosati. Ehtimol hozirgi kunda musulmon ummat ustida ketayotgan mana shuni bir siz bilan bizga yoqmaydigan noxush holatlar, musulmonlarning ustida bo'layotgan fitnalar, fitnali kunlar, bu mushkulalar ajab emas. Biz uchun oqibatda Alloh taolaning marhamati bo'lib chiqsa. Inson qarzga botadi, Alloh deydi. Insonga kasal yetadi, Alloh deydi. Demak, mana shu qarzi bilan kasala unga yomonlik bo'lib ko'ringani bilan oqibati foydasiga bo'ldimi? Umid qilamiz, ummatda hozirgi ayanchli ahvoli yana 50 yildir, 100 yildir yana ummat yuksalishiga sabab bo'lar. Demak, Fir'avnning ishi nisbiy yomonlik edi, mutlaq yomonlik emas edi, lekin alal oqibat Banu Isroil uchun foyda bo'ldi. Basra valisiga Yaziddan bir buyruq keldi. Yazid xalifa Basrani valisiga maktub yubordi, buyruq. Basrani valisini oldida Hasan Basriy turgan. Vali maktubni o'qidi, unda Alloh norozi bo'ladigan ish turibdi. Shunda Hasan Basriydan so'radi. Nima qilaman dedi. Nima qilaman dedi. Hasan Basriy shunday javob berdi. Hasan Basriyning bu javobini oltin harflar bilan yozib qo'yishli kerak. U kishi aytdi: "Alloh seni Yaziddan himoya qiladi. Lekin Yazid seni Allohdan himoya qila olmaydi" dedi. Alloh seni Yaziddan himoya qiladi, ani himoya qiladi. Alloh bunga qodir, lekin Allohdan bir narsa keladigan bo'lsa, Yazid seni himoya qila olmaydi. Chunki birodarlar, agar musulmonlar ustida zulm, zo'ravonlik, nojo'ya ishlar bo'layotgan bo'lsa, unga qilich ko'tarib qurol bilan qarshilik qilinmaydi. Avvalambor musulmonlar Allohga qaytishligi, haqqa qaytishligi, taqvoga qaytishligi, tavbaga, inobatga qaytishligi bilan qarshi chiqiladi. Shundan keyin isloh qiladi Alloh taolo ularni ham. Salohiddin Ayyubiy shunday qilgan edi. Munkaratlarni hammasini yo'q qildi,
yoshlarga sog'lom aqidani, doim taqvoda bo'lishni, istiqomatda turishni ta'lim berdi. Shundan keyin dushmanga ro'baro bo'ldi, shundan keyin Alloh ularga g'alaba nusrat ato qildi. Shuning uchun birodarlar, avvalambor Allohga qaytish kerak, tavbaga qaytish kerak, unga iqbol qilish kerak, keyin insoniy sabablarga kirishlik to'g'ri bo'ladi. Mana shunday qilinsa, shunda Alloh tomonidan nusrat keladi. Hasan Basri aytadi, agar u mushkulani yolg'iz qilishning o'zi bilan davolashga kirishilsa, Allohga qaytilmasdan avval bu fitna bo'ladiki, u fitna qilishdan ham keskinroq bo'ladi. Agar u mushkulani yolg'iz qilishning o'zi bilan davolashga kirishilsa, Allohga qaytilmasdan avval bu fitna bo'ladiki, u fitna qilishdan ham keskinroq bo'ladi. Har kuni biz duo qilamiz. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Qiyomat kunining egasi, yolg'iz seni o'zinggagina ibodat qilamiz, yolg'iz seni o'zinggagina suyanamiz. Insonni bu dunyoda turishligini sababi illati ibodat. Nimaga keldik bu dunyoga? Nima uchun keldik bu dunyoga? Javob: Astagfirullah. Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun. Alloh azza va jalla aytadi: Men jin va insni faqat o'zimga ibodat qilishligi uchun yaratdim. Bizi bu borliqda turishligimizning hikmati, illati, sababi bitta. Bu ibodat. Ibodat nima o'zi? Ibodat abadiy saodatga olib boruvchi, asosi aniq ishonch, ilm bo'lgan, qalbiy muhabbatga aralashgan ixtiyoriy itoatdir. Juda nozik ta'rif. Namoz o'qiysiz, majbur o'qiysiz. Ibodat emas bu. Ixtiyoringiz bilan o'qish kerak. Namoz o'qiysiz, muhabbatsiz. Ibodat emas bu. Muhabbat bilan qilinishi kerak. Birodarlar, namozga muhabbat bilan yondashing, ixtiyoringiz bilan yondashing, aniq ishonib turib yondashing, shunda ibodat bo'ladi. Endi tushunyapsizlarmi, nima uchun biz ibodatlarimizda bu huzur halovat yo'q biz uchun? Juda ko'p o'rinlarda. Yo ishonch yo'q, yo muhabbat yo'q, yo ixtiyor yo'q. Shulardan bittasi yo'q bo'lganda ibodat bizga huzur bermaydi. Alloh azza va jalla bu koinotni bizga berdi. Mana shu koinot o'zining yaratuvchisi bor ekanligini siz bilan bizga so'zlaydi. Uning oliy sifatlari, go'zal ismlari haqida. Alloh taolo bizga aqlni berdi. Ana shu aqlimiz sababli biz Allohni tanishimiz mumkin. Qur'onda mana shu tafakkur qilishlikka, aql yuritishlikka dalolat qiladigan juda ko'p oyatlar bor. Afala yaqilun. Axir ular aql yurgizishmaydimi? Afala tatakkarun. Eslatma olmaysizlarmi? Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha va taqvaha. Bu nafsni Alloh taolo shunday qilib yaratdiki, u yaxshilik qilishlikka ham, yomonlik qilishlikka ham moyil. O'ng tomonga ham egilaveradi, chop tomonga ham egilaveradi. Nafs o'rtada qilib yaralgan. Va nafsin va ma sawaha. Unga fa alhamaha fujuraha. Fisq fujurni ham ilhomini bergan va taqvaha. Taqvosini ham ilhomini bergan. Ikkala tomonga teng egiladi. Shunda inson nafs nimani tanlasa, shunga yarasha mukofotni yoki jazoni oladi. Mana shu nafsini poklashligi bilan inson eng oliy martabalarga ko'tariladi. Ammo nafsini ko'yga kirib ketadigan bo'lsa, asfala sofilinga ravo bo'ladi. Al-Malik ismining lavozimlaridan. Inson dunyoda yashar ekan ixtiyori bor. Bir ishni qilish qilmaslikka. O'ng yoki chop yurishga. Endi o'limi oldida undan mana shu ixtiyor olib qo'yiladi. Birodalar, biz tirimiz, hali ixtiyorimiz qo'limizda. Faman shafal yu'min va man shafal yakfur. Kim xohlasa iymon keltirib mu'min bo'lsin, kim xohlasa xohlab o'zi kofir bo'lsin. Inna hadaynahu sabila imma shakira va imma kafura. Inson surasida Alloh taolo aytadi, dar haqiqat biz uni, insonni, xoh u shukr qilguchi musulmon bo'lsin, xoh ko'rinmay kofir bo'lsin, to'g'ri yo'lga hidoyat qildik. Inson toifasini hidoyat qilib qo'ydi, endi inson bu yo'l ixtiyori o'zining qo'lida. Xohlasa musulmon bo'ladi, xohlasa kofir bo'ladi.
Alloh azza va jalla o'zini tanitadigan bu koinotni yaratib qo'ydi. Amallarimizning g'ilofi bo'lgan vaqtni berib qo'ydi. To'g'ri yo'lga boshlaydigan tafsiliy manhajni berib qo'ydi. Keyin ixtiyorni berdi. Mana koinot, mana vaqt, mana manhaj, endi ixtiyor senda. Xohla bularni ushlab ol, xohla bilgan ishingni qil. Endi o'limi oldida shu ixtiyor olib qo'yiladi. Qarang, o'lim kelgunga qadar musulmon kofir bo'lish ixtiyori bor. Xo'p, mana endi kofir inson dunyodan chiqib ketayotgan paytda ixtiyor olib qo'yildi. Endi mo'min bo'laman desa endi foydasi yo'q. Ya laytani qaddamtu li hayati. Aytadiki, koshkiydi men hayot vaqtimda yaxshi amallarni qilib qolsamidi. Endi vaqt o'tdi. Alloh taolo mana shular haqida xabar beradi. Istadibillah. Yawma yati ba'du ayati robbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khayra. Parvardigoringizning ayrim oyatlari keladigan kunda esa ilgari iymon keltirmagan yoki iymonida yaxshilik qilmagan biron jonga endi keltirgan iymoni foyda qilmas. Rasulullohdan so'rashdi. Ayyu sadaqatin a'zamu ajron ya Rasululloh. Savobi eng ulug' bo'lgan sadaqa qaysi? Qaysi sadaqani savobi eng ulug'? Rasululloh aytdilar: "Anta tasaddaqa wa anta sahihun, shahihun, taqshal faqr va ta'manul g'ina." Sog' bo'lib turgan paytingda, baxil bo'lib turgan paytingda, kambag'al bo'lishdan qo'rqib, boy bo'lishdan umidvor bo'lib turgan paytda qilgan ihsoning eng yaxshi ihson. Ya'ni o'zingga rasa kerak bo'lib turgan paytda qilgan ihsoning. G'arg'ara mana bu yerga kelganda dedilar Rasulullohga kirtini ko'rsatib. Molimni faloncha qismi falonchiga, pokinchisi pokinchiga dema. Endi pul ularniki bo'ldi dedilar. Shuning uchun ajal kelgunga qadar qilingan ish savobli amal insonga foyda qiladi. Ammo g'arg'ara kelgandan keyingisini foydasi yo'q. Shuning uchun haqiqiy ulug'vorlik hali kech bo'lmasdan turib, hali vaqt o'tmasdan turib, hali ajal kelmasdan turib haqni tanishligingizda. Endi ajal keldi, insonning hurriyatini Alloh olib qo'ydi, ish bitdi. Tirik turgan eding, rizqing ravon kelib turdi, qo'lingda amal qilishga hamma imkoniyating bor edi. Tavba qilishing mumkin edi. Ayblarni tuzatishing mumkin edi, Allohga qaytishing mumkin edi, endi vaqt o'tdi. Qayoqdan bilasiz, bugungi juma siz uchun oxirgi jumadir. Alloh xayrli ishlar bilan umrimizni davomiy qilsin, lekin qayoqdan bilasiz? 800 million dollar pul to'pladi deyapti. Arab mutlardan bittasida bir odam. Endi ajal aniq bo'lib qoldi. Yosin o'qigani kelgan domlaga endi nima qilaman deyapti. Bir kun, ikki kun umring qoldi dedi doktor. Bu yoqda Allohda hadiyasi dedi. Endi nima qilaman deyapti. Nima qilardi endi bu odam? Kallasi ketyaptimi? 1 million omonga bersa, 100 million omonga, endi foydasi yo'q unga. Endi hech narsa qila olmaysan. Kazinolardan, barlardan, restoranlardan topgan puli edi. Endi nima qila? Endi hech narsa qila olmaydi. Chunki ajali kelib qolganligini bilgandan keyin qilgan amalning foydasi yo'q birodar. Shuncha g'animat bilaylik, g'animat bilaylik. Mana yer yuzida yashab o'tgan eng katta kofir kim edi? Firavn edi. Nima degan edi? Ana robbukumul a'la degan edi. Men sizlarning eng oliy robbingizman, men xudoman degan edi, men ilohman degan edi. Xo'p, ajali kelganda nima bo'ldi? Suvga cho'kayotganda nima bo'ldi? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isroil dedi. Hech qanday iloh yo'q, magar banu Isroil iymon keltirgan zot Allohgina borga bordir, men unga iymon keltirdim dedi. Ixtiyor olib qo'yilganidan keyin cho'kayotganda foyda qildimi? Robbimiz subhanahu va taolo al-Malik bo'lgan zot. Hamma narsa Alloh taoloning ixtiyorida, tasarrufida. Ixtiyorimiz qo'limizga berib qo'yilgan paytda amal qilib qoldik. Endi ixtiyorimiz olib qo'yilgan paytda qilgan sadaqamizni ham, aytgan kalimamizni ham foydasi yo'q birodarlar. Inson o'limi oldida ko'z ochiladi.
eskiradi. Albatta o'lim sharbatini hammamiz totaymiz. Shunda hammani ko'zi ochiladi. Ilmli bo'lib qoladi. Lekin bu ilmni bu insonga foydasi yo'q. Robbimiz mana shu holatni siz bilan bizga bayon qilib shunday deydi. Astagfirullah. Fakashafna anka ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid. Ey inson, biz sendan pardagini ochib yubordik. Ya'ni o'lim oldida ko'radi inson ba'zi narsalarniki tirigida ko'ra olmas edi. Chunki ko'zida parda bor edi. G'ayb olamini ko'rmaydi inson. Endi ajali yaqinlashgan paytda ko'ziga ko'rinadi g'ayb olamining vakillari. Farishtalar ko'rinadi. Biz sendan pardani ochib qo'yamiz. Endi bu kun sening ko'zing juda o'tkirdir. Hadislarda keladi. Mu'min banda dunyodan chiqib oxiratga o'tadigan lahzalar kelganda tili so'zdan qoldi, ko'zi ishlab turibdi, quloq aql ishlab turibdi. Uni xaridorlari turadi. Oppoq yuzlik, chiroyli bir yuzlik farishtalar jannatdan bo'lgan kafanliklar bilan kutib turadi, ko'radi. Mana endi ko'zi o'tkir bo'lib qoldi. Ulug'vorlik nimada birodarlar? Iymonni munosib vaqtda keltirishligingizda. Sog'lom bo'lib turgan paytingizda, baxil bo'lib turgan paytingizda sadaqa qilishingiz. Umringizni rasa avjida turganda iymon keltirishingiz. Qo'l puti sog' hamma imkoniyatlaringiz ustingizda bo'lib turgan paytda Allohning ibodatlarini qilishingiz. Ey inson, bas biz sendan pardagini ochib yubordik. Endi bu kun seni ko'zing juda o'tkirdir. Parvardigoringizning ayrim oyatlari keladigan kunda esa ilgari iymon keltirmagan yoki iymonida yaxshilik kasb qilmagan biron jonga endi keltirgan iymoni foyda bermas. Faras qiling, bir katta bir jamiyaga bir talaba kirib, imtihondan o'tib shu jamiyaning talabasi bo'lmoqchi. Keldi, imtihondan o'ta olmadi. Bir yilga qabul tugadi. Endi bu yigit uyiga borib, qaytadan kitobni o'qib, yana ekzamen topshiraman deb borsa jamiyaga. Bu aqldan qilingan ish bo'ladimi? Bo'ldi. Bir yilga qabul tugadi. Endi keyingi yilga harakat qilasiz. Xuddi shunga o'xshagandek, ajali kelib qolgandan keyin inson agar meni Alloh taolo imkoniyat bersa, qaytib hayotga qaytarsa, endi savob ishlarni qilib qolaman deyishligi xuddi mana shu talabaning ishiga o'xshaydi. Bu talabaning ishi oson, keyingi yil yana bir harakat qilib ko'rishi mumkin. Ammo ajal kelgan paytda inson orqaga qaytishligi mumkin emas. Nafas olib turibmizmi? Yuragimiz urib turibdimi? Aql hushimiz o'rnida oyoqlar ishlab turibdimi? Iymonda sobit bo'laylik. Chunki ajal kelganda bu narsalar hammasi yopiladi. Asarlarda keltiriladi. Bir odam vafot etdi, qabrga qo'yib sheriklari ketishdi. Shunda Alloh taolo aytadi: "Ey bandam, seni qo'yib o'zlari ketishdi. Tuproqqa ko'mishdi. Agar sen bilan qolishganida ham senga ularning foydasi tegmas edi. Endi sen uchun faqatgina men borman. Men esa hargiz o'lmayman, men al-hay bo'lgan zotman." Hammamiz ro'paramizni tutib odamlar bu ajal. Kimga 50 yil, kimga 60 yil, kimga 70 yil, kimga 80 yil, lekin keladi bu ajal. Al-Malik ismini lavozimlaridan vaqt o'tmasdan turib iymon keltirish kerak, vaqt o'tmasdan avval amallarga ulgurib qolishlik kerak. Umar ibn Xattob roziyallohu anhuni oldiga aroqxo'rni olib kelishdi. Xalifa, hadni qo'llanglar, jazoni beringlar dedi. Shunda haligi o'g'ri falsafasi o'qidi. Ey amiral mu'minin dedi. Shunaqa bo'lishini Alloh taqdir qilgan u dedi. Ya'ni Alloh taqdir qilgan ish bo'ladi. Bo'ladi. Alloh taqdir qilmagan ish bo'lmaydi. Mana men aroq ichibman. Demak shu ish bo'ldi. Demak Alloh nima qilgan buni? Taqdir qilgan. Endi Alloh yozgan ishni qilsam, meni jazolaysizmi deganida xalifa jazoni ikki marta beringlar dedi. Bittasi aroq ichgan uchun, ikkinchisi Allohga tuhmat qilgan uchun dedi. Ya'ni o'zini aroqxo'rligini taqdirga to'ngayapti. Allohga to'ngayapti. Men Alloh shunaqa aroqxo'r qilib qo'ygandim. Ba'zi bir ilmsiz, savodsiz, farosat kalta odamlar o'zini qilayotgan gunohini taqdirga yo'yadi. Alloh shunaqa bo'lishini xolamaganim men bo'lamidim deydi.
Allohning taqdiri seni bir ishni qilish qilmaslikka majbur qilmaydi. Allohning taqdiri nima? Sen dunyoda ixtiyoring bilan qiladigan yoki qilmaydigan ishingni burun bilib yozib qo'yishligi. Taqdirga nima bitilgan? Seni ixtiyoring bitilgan. Aroqni ixtiyoring bilan ichdimi yo bir tumshug'ingdan qo'yib qo'ydim oyoq qo'lingni bayla. Ixtiyoring bilan ichdingmi? Ichmasliging ham mumkinmidi? Ha, endi jazoni olasan. Shuning uchun taqdirni tushunib-tushunmasdan o'zini qilayotgan gunohiga hujjat qilayotganlar unaqa falsafa o'qimay qo'yaversin. Ya bir o'g'rini olib kelishadi. Ya amiral mu'minin. Alloh taqdir qilgan ish bo'ldi. Alloh meni o'g'irlik qilishim yozgan ekan, mana o'g'irlik qildim. Endi shuning uchun jazolaysizmi meni deganida, ha, seni o'g'irlik qilishini yozgan taqdirga seni qo'lingni kesishim ham yozilgan, ab chiqib qo'lingni kesinglar dedi. Shuning uchun nima ish qilasan, qilmaysan, ixtiyoring o'zingni qo'lingda. Buyurilgan ishni qilasanmi, qaytarilgan ishni qilasanmi, ixtiyoringda. Hali ajaling kelmasdan turib bu narsalar ixtiyoringda. Lekin ajal kelgandan keyin sendan bu ixtiyor olib qo'yiladi. Qaysi ishlar biz ixtiyorimizda emas? Kimni bolasi bo'lishimiz, qaysi yurtda yashashimiz, qaysi zamonda yashashimiz, rangi ro'yimiz, shakli shamoilimiz. Bu ishlarda bizda ixtiyor yo'q. Shuning uchun bu masala bizdan so'ralmaydi qiyomatda. Nimaga sen o'g'il bola bo'lgansan, nimaga sen o'zbek bo'lgansan, qirg'iz bo'lgansan, tojik bo'lgansan deb so'ramaydi. U biz ixtiyorimizda tashqari ishlarda. Endi ixtiyorimizda bo'lgan ishlarga qiyomat kunida javob beramiz. Uyqulmoqchi bo'lsak, ishni boshidan boshlaymiz. Ishni boshi nima? Uyqulishlikda. Nima? Uy solganlar bormi? Hozir hamma uy solyapti. O'shuncha stroy material magazinlarda ishi zo'r ketyapti. Ulgimayapti, to'g'rimi? Materiallar kelib. Uy boshlashdagi birinchi ish nima? Proyekt pul. Pul. Proyektdan sxema ham bo'lmaydi, agar nima bo'lmasa. Har qanday ishni boshlayotganimizni boshidan boshlaymiz. Bu aqldan. Ishni oxiridan boshla degan tushuncha bor. Nima degani? Sodiq iymonida mo'min kishi har qanday ishni boshlayotganda ishni oxiriga qarab turib boshlaydi. Ya'ni ishni oxirida o'lim bor. Har qanday ishni oxirida o'lim bor. 70 yil ishlaysan, o'lasan. Ishni oxiriga qarab turib boshlaydi. O'limni albatta hisob-kitob qilishli kerak. Agar inson har bitta ishni boshlayotganda o'lim kelganda nima deb javob beraman bu ishim ustida degan e'tiqod bilan, tushuncha bilan ish boshlasa, bu odam ikki dunyoda najot erishadi. Mana ishni qilsam, qiyomatda hisob-kitob og'ir bo'ladi. Mananı issam, Alloh taolo meni so'roqqa tutadi. Mana tijoratga kirishadigan bo'lsam, albatta buni hisobi og'ir bo'ladi. Allohning huzurida o'limidan keyin turib beradigan hisob-kitobini o'ylab turib boshlasin-da inson dunyodagi ishlarni. Hamma ishlar tarkib kelib qoladi. Birodi yeri 30 yil kolxozda ishlagan, chekni zakonni olgan, uchastkani. Ozgina sportniy bo'lib qoldi, siz ozgina uzatib qo'yasiz, olib olasiz. U aralik hukumat sizga dokument qilib berganligi bilan halol bo'lib qolmaydi, tushuninglar bu narsani. Yer ustida problema kerak ekanlar. Sotlashdingiz. Sot sizni podingizga yechimni chiqarib berdi. U halol bo'lib qolmaydi sizga. Bu aylo hukumat hukm sot chiqarib bergan qaror emas. Muhammad alayhisalom aytibdilar. Agar ikkitalar meni oldimga kelsalar bir masalada tolashib, biringlar o'zini hujjatini keltirishida so'zga ustaroq bo'lsa, ikkinchisi nonoroq gapga. Vaholanki mana shu gapga nono bo'lgan odam haq. Birinchi odam nohaq. Lekin dalil hujjatni chiroyli keltirsa, Rasululloh aytibdilar, men ham odamman, qalbingizdagi narsani bilmayman. Hujjat dalilni chiroyli keltirganga hukmni chiqarib beraman, uni haqini bunga olib beraman. Bilib turibdi o'zini nohaqligini. Kimga shunday qilib birodarining haqqini olib berayotgan bo'lsan, olmasin. Chunki men unga do'zaxdan bir parchasini hukm qilib beryapman dedilar. Shuning uchun o'sha qilib birodan chekini zulm bilan tortib olgan, yo'lini qilib o'ziniki qilib olganlar bo'lsa, rozi qilinglar. O'sha qilib zulm bilan olgan, nojo'r bilan olgan, o'sha uyda baraka topmayapti. Uyda baraka topmaydi.
Ham yo'g'ini kafil, ham yo'g'ini miramir qilib tashlamaydimi? Modomiki birodi haqqimi? Allohdan qo'rqsin. Yer talashayotganlar, sizni pulingiz ko'p, bir 5000 dollar shunday berib qo'yasiz, olasiz. Nariga 30 yil ishlagan kolxozchi nima qiladi? Yig'lab-yig'lab qolaveradi. Agar tinmay boshingizdan kasal arimayotgan bo'lsa, uyingizda baraka bo'lmayotgan bo'lsa, farzandlaringizning hayotda bir xotirjamlik bo'lmayotgan bo'lsa, qarang-da, birodi haqqi emasmidi mana shu uy? Ishtihodidan boshlash kerak ekan. O'lchov tushuncha tuzalsin. Tushuncha o'lchov tuzalsin. Qaniyatlarimiz tuzalsin. O'shini lekin yerni berasiz egasiga. Chunki yutdim deb o'ylayapsizmi? Yutmaysiz. Alloh taoloning huzurida turishni o'ylab turib ish boshlasa bir banda, albatta natijasi yaxshi bo'ladi. Shundagina Allohning amrida mustaqim bo'ladi. Al-Malik ismining ma'nolaridan. Qul فَمَنْ يَمْلِكُ لَكُمْ مِنَ اللّٰهِ شَيْئًا اِنْ اَرَادَ بِكُمْ دَرًّا اَوْ اَرَادَ بِكُمْ نَفْعًا Ayting deyapti Alloh taolo Fath surasida. Agar Alloh sizlarga biron ziyonni istasa yoki u sizlarga biron manfaatni istasa, u holda kim sizlar uchun Alloh tomonidan bo'lgan biron narsani daf qilishga qodir bo'lur? Siz noto'g'ri ish qilib ololdingiz, Alloh balo yuborsa ustingizga kim to'sib qola oladi? Yoki aksincha, siz bir yaxshilikni qildingiz, Alloh sizga mukofot bermoqchi. Kim to'sib qola oladi mukofotni? Ishni oxiradan boshlaylik birodalar. Jasadingizdagi birodalar bittagina a'zoyingizdan chiqib, ishdan chiqib qoladigan bo'lsa, tamom, hayotingiz azobga aylanadi. Miyangizdagi bitta tomir yorilib ketadi, tamom, shol bo'lib qolasiz. Mashinangizda tez ketyapsiz, 2 sekundga ko'zingiz yumildi. Bo'ldi, pishdingiz. Shuning uchun birodalar, qaysi ishni qilishni boshlamaylik, nima ishga kirishmoqchi bo'lmaylik, Allohga beradigan javobimizni tayyorlab qo'yaylik. Biror qarorni qabul qilishdan avval, g'azablanishdan, xursand bo'lishdan avval Allohga beradigan javobimizni tayyorlab qo'yaylik. Qo'lida odamlarni qamash yoki ozod qilish imkoni bor mansabdor kishi bir nasihat so'rab bir shayxni oldiga keldi. Ya'ni qo'lida mansab bor, odamlarni qamab oladi yoki ozod qilib oladi. Shunda bu shayx, bu qozini, bu sudni g'aflatdan uyg'onsin deb nasihatini qaring. Hammani qomab tashladi dedi. Kelganda qomaver bir chekadan dedi. Mahkamaga keldimi, sudga ham bir chekadan qomaver hammasini dedi. Desa haligi sud, "Ey, nima deganingiz? Hammani bir chekadan qomaversam, hukumatga nima javob beraman?" dedi. Shayx, "Hukumatga javob berishingni o'ylayotganingdek, har bitta chiqargan hukmingda Allohga javob berishini ham o'ylab qo'y" dedi. Dunyoda so'raydi-da uni shu qozilikka sotga qo'ygan hukumat, nimaga qomading deb. Qiyomatda ham xuddi shunday so'raladi. Birodarlar, gunohlarning turlari bor. Kechirilmaydigan gunoh bor, bu shirk. Qoldirilmaydigan gunoh bor, odamlarda haqqi. Endi kechiriladigan gunohlar bor. Alloh bilan bandaning o'rtasida bo'ladigan gunohlar. Nima uchun shirk kechirilmaydi? Bir misol bilan tushuntiramiz bu narsani. Bir badavlat odam safardan qaytyapti o'zini yurtiga. Poyezga bilet oldi. Eng qimmat vagonidan, lyuks vagonidan. Eng qimmat bu yerdagi oddiy vagonlardan bir necha barobar narxi baland. Lekin mana shu poyezga kelib o'tirayotganda bir qancha xatolarga yo'l qo'ydi. Birinchi xatosi. O'sha lyuks vagonga chiqmasdan oddiy vagonga chiqib oldi. Ikkinchi xatosi. O'tirgan joyida bir maza bemaza qiladigan yosh yigitlar bilan o'tirib qoldi. Shaharga yetib kelguncha ko'ynanib ketdi ularning muomalasidan. Uchinchi xatosi. Vagonda o'tirayotganda, kursi tolayotganda vagonni yurishiga teskari kursiga o'tirib oldi. Vagonda o'tirgan kursi poyezni yurishiga teskari bo'lib qoldi. Ketguncha bosh aylandi. To'rtinchi xatosi. Qorni och qolib ketdi. Bu poyezni ichida vagon restoran borligini bilmasdi. To'rtta xato yo'l qo'ydi, shaharga qaytib kelguncha juda ko'p qiylandi. Ammo bitta ishi to'g'ri edi. O'zini shaharga kelayotgan poyezga chiqqan edi. Qiylandi, ko'yni ozdi, och qoldi, bolalarning muomalasidan bir qalbi ezildi, lekin belgilangan mahalda o'zini shaharga yetib kelib oldi. Endi o'zini shaharga kelib olgandan keyin bu muammolar esdan chiqib ketdi. Vagonda adashtirdi, kerak emas joyga o'tirdi,
restoranda bilmadi. Bular xato edi, lekin kechiriladigan xato edi. Eng muhimi o'zini shaharga kelib olgani boradi. Ammo uni holatida kechirilmaydigan xato qanaqa xato bo'lar edi? Boshqa poyezga o'tirib olishligi. Boshqa poyezga o'tirib olsin, luks vagonda o'tirsin, to'g'ri kreslada o'tirsin, odobli odamlar bilan o'tirsin, lekin boshqa vagonga o'tirib olganligi bu huzur halovatlarini yo'q qilar edi. Lillahil masalul a'la. Tushundinglarmi misolni? Inson dunyoda katta kichik xatolarga yo'l qo'yadi, lekin iymonda, e'tiqodda sobit turadigan bo'lsa, dunyodan chiqib ketayotganda, Parvardigor undan rozi bo'lganda saodatni topadi. Shuning uchun sen banda xato kamchiliklaring bor, nuqsonlaring bor. Shunaqalaring bo'lib turib Allohga iqbol qil, Alloh seni qabul qiladi. Ammo o'zingga o'xshagan odamlarga iqbol qiladigan bo'lsang, qalbingni odamlarga bog'laydigan bo'lsang, bu shirk bo'lib qoladi. Al-Malik ismining lavozimlaridan. Yolg'iz uni o'ziga iltijo qilish. Hamma narsa Allohning qo'lida ekanligini bilsang, yolg'iz o'zga yuzlanasan, boshqa hech kimni umid qilmaysan va hech kim oldiga egilmaysan. Man jalasa ila ghaniyin fatadha'a lahu dhahaba thulutha dinihi. Kim boy bilan o'tirib, u uchun o'zini xor tutsa, dinining 3dan 2 qismi ketibdi. Puldorligi shunday egilib turib uni oldida. Uni bir savobli amali, xayrli ishlari, go'zal axloqi ilmiga emas. Faqat boy bo'lganligi uchun mana shunday qilib turibsizmi? Diningiz 3dan 2 ketdi. Agar siz al-Malik bo'lgan Robbingizni tanisangiz, birovga unaqa egilmaysiz. Utlubul hawaija bi'izzati nafs fa innal umura tajri bil maqadir. Hojatlaringizni ravo bo'lishini izzat nafs bilan talab qilinglar. Birodan bir hojatingizni so'rasangiz, xorlanmang degani. Chunki ishlar taqdirda yozilgani bo'yicha bo'ladi. Qattiqroq yalinsangiz, ko'proq egilsangiz, ko'proq ishingizda qulluq qilib tursangiz, beradi emas, Alloh taqdir qilgani uchun beradi. Al-iman bil qadar yuzhibul hamma wal hazan. Qazoi qadarga bo'lgan iymon g'am qayg'uni ketkizadi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Wa alam annama axtoka lam yakun li yusibuka." Bilginki, seni chetlab o'tib ketgan narsa adashishligi mumkin emas edi. Senga kelib qolmas edi. Endi senga kelgan narsa ham adashib ketib qolmas edi. Ustunga kelgan narsa ham adashmasdan keldi, ustunga kelmagan narsa ham adashmasdan nariga qarab ketdi. Demak, birodarlar, Alloh taoloning Al-Malik ismi siz bilan bizni o'z vaqtida iymon keltirishlikka, imkoniyatlarimiz o'zimizda bo'lib turgan paytda savobli amallarni qilishlikka, shoshilishlikka da'vat qiladi. Hamda Al-Malik bo'lgan Robbimiz subhanahu va taoloni o'zigagina qalbimizni bog'lab, bandalardan behojat bo'lishlikka da'vat qiladi. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.